Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijon viloyati Marhamat tumani Chapayib mahallasidan bo'ladi. 2024 yil 16 sentyabr hafta kuniga dushanba. Kunimiz xayrlik, barakatlik, umrimizga, xonadonimizga, chorvamizga baraka tilagan holda biz bugun Orzonchi ukaning xonadoniga kelganmiz. Chunki o'zingizlar bilasizlar, Marhamatda ham boshqa joyda ham arzon sotish bo'yicha chempion. Xudo xolasa hali ro'zg'or bob, hamyon bob, hamma bob mana shu yerda suti bollar desa, suti bollar. Bo'g'oz ham suti bo'lsin deydiganlarga suti bo'lsin. Albatta boshidan telefon nomerlarini aytib o'tib ketamiz. 90 763 24 27 ga aloqaga chiqaverasizlar. Dastavkasi vodiy bo'ylab qilishi beradi. Vohalarga kelishilgan holatda agar mabodo kimdir tushalmayotgan bo'lishi mumkin, bu yerda CVS jicha naqaroq ekan. 94 ligi ham bor. 94 lik 0 019 22 27 ga aloqaga chiqaverasiz. Telegram ekovda ham bor. Xohlasangiz bunisiga, xohlasangiz bunisiga chiqaverasiz. Qani ketdik endi unaqada Orzoncha akaga so'zni o'zi tushuntirib beradi. Assalomu alaykum Saidullo. Yaxshimisiz? Tuzingmisiz? Sizlar bilan shashmayapsizmi? Orzonchi aka, mana shu bo'ladi. Taniganlar bu insonni, tanimagan inson o'zi qolmadi, chunki arzon sotish bo'yicha chempion. O'tgan safar mana arzon qilib juda ham narxlarda, juda ham zo'r aytayapsiz. Bu safar ham arzon qilib aytasiz. Bo'laveradi. Aka, xudo xolasa, xudo xolasa yaxshi qilib, yengil qilib arzon qilib, maqsad sotish aka. Maqsad sotish. Bu mollar o'zini o'zi reklama qiladigan mollar. Birinchisidan boshlaymiz. Bismillahir rahmanir rahim. Shvetlarda. Sizlarni ochib beramiz. Sizdan boshlayveraylik. Maza qilsin. Aka hamma biz obunachilar tishi o'rganib qopti. Mana. Mana. 6 ta 8-inchisi chiqdi mana. Mana 8-inchisi chiqardi, 6 ta ekan bo'ldi. Nechinchisiga? 2-inchisiga bo'ladi. Kechroq qochganmi? Ha, kechroq qochgan. Kechroq qochgan. 2-inchisiga bo'g'oz. Oylarni tashqarida aytamiz, ha? 2-inchisiga bo'g'oz suti bor. Ana bo'lmasa ham suti bor, ham bo'g'oz ekan. Bunisi zo'r bo'ldi. Endi bunimiz Hunajin, butun umri kelajagi hayoti oldinda deymiz. Ishlay ekan buni tish. Mana qarab turinglar, mana shu yerda bitta spor ketib qoladi. Ko'pchilik 3 ta bo'ladi yo qanaqasiga 3 ta bo'lishi mumkin emas. Biz nima deyman mana? Ko'ryapsizlar, birinchi bitta yoradi, keyin 2 ta yorat, 3-inchisi mo'q. Endi hozir 4-inchisi chiqadi-da bu yerda. Men 3 tani 3 ta deyman. 4 tani 4 ta deyman. Endi nima deyman? U 2 ta ekan deyishdi, kerak yo'q-da, yolg'on gapirasiz. 3 ta. Hunajin hali tug'magan birinchisiga. O'zingizlar ko'rib turibsizlar. Endi birarga mol 2 ta chiqaradi sirasi, bir ayimola bitta yorib, keyin yana bitta yorib, 2 ta bo'lib, keyin bitta yoradi. Endi xudo xolsa bu 4-inchisi yorayapti. Kechroq qochgan xunaji o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Endi zuvachkasi og'zida ko'yishni qaytarib, bolasini ham qarang. Bolasi nima endi saydilar? Bolasi xunaji, shet xunajicha. Shet xunajicha. Mashalloh, kestimasin. Onasiga sherik bo'libdi-da, buni ham sigir qilish bo'lsa, shet xunajim bo'ladi xudo xolasa. Mana, 8 ta mana. Bo'ldi. 8 ta. 8 ta. Saydilot 8 ta. 8 ta. Aka, bu egasi menga 3 ta tuqqandir. 3 ta emas, 4-inchisi yolaversin aka. Ha. Ha, 4-inchisi yolaversin. 4-inchisi 3 ta tuqqan degan, 4-inchisi yolaversin. Naborot, mana sut berishga u hech qachon ayib bo'lmaydi. U 5-inchisi bo'lsa ham, 6-inchisi bo'lsa ham hech bo'lib bo'lmaydi. Sababi sut beradi oma aka. To'g'ri. 10 ta suti bor aka. Ana mashalloh, ko'rsatmasin. 5-inchisi, 4-inchisiga berasiz. Uzr, uzr. Egasi 3-inchisiga ham 4-inchisiga beradi. 4-inchisiga beradi. Mana bolasi shvet ketdi endi. 4-inchi molimizga kelyapmiz. Albatta bularni tashqariga olib chiqamiz 4-inchisiga. Bular mana Qirg'izistondagi mana. 8 kurak. 8 kurak. 3-inchisiga. 3-inchisiga Qirg'iziston parodalarida o'zingizlar bilasizlar, ko'proq novoz tug'adi. Raqami ham bor mana, qulog'ida sirg'asi ham bor. Mana 05 emblemasi ham bor. Endi 5-inchi molimizga keldik. Chiroyli. Bu ham 8 kura. Mana 8-inchilar yoryapti aka mana. Bo'ldi, 8 kura 3-inchisiga. 3-inchisiga bo'g'oz aka. 3-inchisiga bo'g'oz. Bo'g'oz suti bor aka. Ana bo'lmasa, ham suti bor, ham bo'g'oz aka. Buchi oxiridaymiz. Saydilla, ko'yishni qaytarib turibdi. Buni yozib olinglar, sevadigan, ha, Farg'ona, Namanganliklar. Mana xudo xolasa, buni ham tishini ko'raylik. Mana 8 tagi. Ha, bo'ldi. Bu ham 3-inchisiga bo'g'oz. Suti bor. Nima qilamiz? Saydilar boshidagidan boshlayveramizmi? Boshlayveramiz. Xudo xolasa, bismillahir rahmanir rahim. Buni suti bormi, yo'qmi Saydil? Suti bor, bo'g'oz. Aka, bo'ylam o'chib ketaylikmi?
Mayli ölçeyimiz mi? Yaxşı bo'ladi, xo'p bo'ladi. Mana tishlarni ko'rsatdik. Endi bo'yinni ham o'lchab qo'yamiz. Mana metrni yerga qo'yapmiz. Mana oldidan 27 ekan, 26. 26. Toshni 26 bo'ldi. 26 ga oldi tarafidan birinchi molimiz. Endi ikkinchi molimiz xunajin. Bu birinchisiga bo'g'oz. Buni ham taydan boshlaymiz. Bo'ldi. Necha ekan saydilar? 120 ekan. 19 ga olaveraman. 120 19 ga olaveringlar. Endi bu uchun sizga deb sotgan saydilar 4-siga deb beryapti. Mana yo'llar ochilib sut beradigan paytga kelganda xullas ham ko'rib bilib olaverasizlar. Bizning orqalarincha balandroq bo'ladi. Ha, molni orqa tarafi baland bo'ladi, oldidan o'lchanadi lekin mol. O'zi asli orqasidan baland bo'lsa ham, pasi bo'lsa ham, pasi bo'lmasa kerak, teng turadi-yu. 120 ekan bu. 120. 3-chi molimiz. Endi 4-chi molimizga Qirg'iziston parodalaridan, hali nimaqasi borlardan. Xudo xolasa. Pullarni ham oxirigacha ko'rib turasizlar. 25, 24 ga olaverasizlar. 90lik 763 24 27 ga aloqaga chiqarasiz. Telegram, WhatsApp bor. Agar kimdir musofirda bo'lsa, 94ligi ham bor, aka. Ha, 94ligi ham bor. 019 22 27 siga. Ikkitada, ikkovda ham Telegram, WhatsApplar bor. Bemalol aloqaga chiqarasiz. 117 ekan bor. 117. Endi oxirgi molimiz. Agar biz ma'lumot bera olmagan bo'lsak, Saydullo o'zi qaysidir mol yoqqan bo'lsa, ash haqida ma'lumot berib o'tib ketaveradi. Aka, 120 ekan. 119. 119. Mashinangizni sog'ib ko'rsat, albatta bular sog'iladi. Yana ham video qilib bering desiz, sizga bitta molni o'zini obzor qilib beradi. Bu yerda hozir 6 ta-yu. Shuning uchun Saydullo mashinadan boshlaydi, chiroylidan. Havas qiladigan yonida. Aka, tub bor bo'g'oq sog'ib ko'rsat beraylikmi? Mayli, bo'laveradi. Sog'ib ko'rsatamiz aytganingizdek. Ha, bo'ldi mana aka. Mana o'zi tarafdanini boshladi. Birinchisi. Birinchisi. Bu ham ustamas. Ustalari ikkita qo'lida sog'adi. Ikkinchisi. Bo'ldi, orqaga o'ting. Uchinchisi, to'rinchisi. Bo'la. Aka, yo'l chiroyli. Yo'q, bo'la, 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 Saydullo, sog'ib qo'ya, sog' vaqt o'zilib ketadi. Napullar kuchli ekan. Napullar kuchli. Ana. O'qing, putelarni ko'tarib qo'yar ekan mana, katta-katta dona-dona. Xolalari ham ochiq-ochiq deydi. Xolalar ochiq-ochiq. Bo'la, Saydullo mana. Bu ham mana qo'yoq ekan mana. Ozginadan sog' beryapmiz. Jichcha-jichcha sog'amiz xolos, biz ko'p sog'almaymiz. Chunki Saydullo ketdik. Buni yechaylik, tashqariga olib chiqib ko'rishsin, xudo xolasa. Buni shaxlari ham hamma yo'q o'ziga kelishgan ekan Saydullo. Mazza qiladigan mol ekan, xudo xolasa, inshaalloh. Bismillahir rohmanir rohim. Ketdik. Hozir tashqariga chiqsak ko'rinadi, bet qorong'iroq bo'lishi mumkin-da, navesti ichi. Mana mashinada ozgina anaqamiz bor. Stadionchamiz, shu yerda obzor qilamiz. Saydullo, tashqariga olib chiqib oldik mollarni. Mana hozir sog'irish jarayonlarini ko'rishdi. Bollar, xudo xolasa, odamlar buni necha oyga berasiz, Saydullo? Aka, 5 oyga. Yeb ichishiga, sog'liqlariga 5 oyligiga beraverasiz. Ha, 5 oydan o'tmay, 5 oylik olaverasiz. 5 oydan o'tgan ekan, 5 oyga olaverasizlar. Saydullo, sutinichi sutini? Suti aka, 6 litr suti bor aka. 6 litrdan oshiq suti bor. 6 litrga olaveradi aka. Ha, 6 litrdan oshiqroq 6 litrga olaveradi. Lekin mun qarab turdi. Hozir 5 oyga beraman dedingizmi? Ha, 5 oyga. 5 oy. Ana bo'lmasa tushiriverdi. 5 oy desak hisoblashga oson-da. 5 oy bo'lsa ham yana 1 oymi, 2 oy sog'inglar, lekin mashmolni nasib kimga qo'shiling, chiqarib yuboringlar. Sababi nimaga? Bola kichkina bo'lib qoladi. Eti ham shunaqa zo'r yaltirlaydi. Tuqqandan keyin etini yo'qotmaydi-da. Ashu ko'pchilik etini yo'qotibdi. Ashu kuni qolgangacha sut beryapti, suti achimayapti deydi. Sog'ishaveradi. Shuning uchun keyin et olmaydim mol. Ya'ni men 1 oymi 2 oy sog'inglarda keyin chiqarib yuborsanglar yaxshi bo'ladi. Saydullo, mana yeb ichilar mana ko'rib turibmiz. Mana shu qobda o'raylik-da. Lekin yaxshi, juda ham zo'r. Orzoncha aka, hali ham Orzoncha akamisiz? Aka. Nomingizga yarasha qilib narx ayting. Ota-onasiga rahmat, shu Saydullo'ni ham deyishversin. Lekin hali nima desak bo'ladi? Mana bozorga qarab narx ayting. Biz obunachilar ko'rib qo'yishadi aka. Ha, men masalan bozorlarda ham qo'yib turibman-da. Mana misol to'g'ri men jicha kechroq chiqaraman, bilaman o'zim. Ishlarim ko'pligi uchun dushanba kuni bozor bo'lsa, dushanba kuni kechpatroq chiqaraman, sira chiqarmayman. Saydullo, yopishtirib ayting. Bozorga qarab ayting. Sotish bo'lsa maqsad oling, soting, olgan odam mazza qilsin, duo qilsin. Siz ularni pulidan baraka toping.
Sizin molingizdan ular baraka topib, uyida buloq bo'lib kelsin. Aka 12 yarimini deyapman. Ana bo'lmasa, seriyozmi? 12 buni aka. Nima dedinglar obunachilar? Nima dedinglar? O'zingizlar realni mana shu paytda ota-onasiga rahmat deb kommentariy yozib, lak bosib ketinglar, lak bosgan qo'lingizlar iloyim charchamasin. Dolli naqilib sanab, keyin osh yegan qo'linglarda lakni mixlab qo'yasiz samarasiz. Kanalimizga obuna bo'lmaganlarga ham aytib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'ysin. 12 million ga o'tib ham berasiz. Ham bo'g'oz, ham suti bor. Yuvoshligi yuvosh, yeb ichish sog'lig'iga farqligi o'ta ham yuvosh, gap yo'q. Ketdi gap kirib ko'ramiz. Maqsad bugun sotish ekanda Saydillo, ana bo'lmasa. Nima dedinglar 12 million deyapti? Bozorda beramiz. Bozorga kirishingizga dehqon bo'lsa ham, foydalanuvchi bo'lsa, 15 million kami bor deydi. 10 million beraman desam, bor yo'qol deydi. Aka, o'zingizga qarab narx aytingdi. Saydillo nima dedi? 12 million kami sizlarda deyapti-yu. Ab kirib ko'ramiz. Mana des, videoni endi ko'rsatamiz shekil, oxirigacha ko'ramiz obunachilar. Boshidagini orzon qildi, yadaylar ham orzon bo'lsa kerak. Nomiga yarasha marhamat bo'yicha chempion bola desak ham bo'laveradi-da, orzon sotish bo'yicha. Chunki marhamatliklar o'zi mollarini ham arzon sotadi-yu. Mo qarang, 12 million yana xayri bor. Ha, bunachilar nima deysizlar? Molni bori, turishini qarang, o'zi nasldor zotlar molni. Hunajinga so'z navbatini beraylik endi Hunajinda. Butun umri, kelajagi, hayoti oldindan mazza qiladi sigir qilgan. Akalar, opalar. Yuvoshmi Saydillo? Yuvosh, yuvosh. Yuvosh. Siz berishini qaranglar, mana. Hunajin, ketdi Saydillo tashqariga. Ko'rsatmasin iloyi. Iloyim sigir qilish olsin, juda katta sigir bo'lib ketsa. Sig'or bob, hamyon bob, hamma bob bo'ldi. Bugun o'zi asli video hamma bob bo'ldi. Hamma bob. Videoni faqat sizlarni iltimos ko'pchilik ulashib qo'ysanglar biz juda ham xursand bo'lamiz. Saydillo, yaqin qarasang, yengiroyingni yo'q qilib beramiz. To'ppa-to'g'ri. Endi hammaning sharoiti har xil. Shuning uchun mana Saydillo xalq to'ylab chiqadigan bola. Xalq to'ylab gapiradi mahnavoy. Saydillo, Hunajin. Hunajin, birinchisiga bo'g'oz. Birinchisiga bo'g'oz. 6 oylik bo'g'oz. 6 oyga beraverasizmi? 6 oyga beraveraman. Ana bo'lmasa, birinchisiga 6 oylik bo'g'oz, 6 oyga beraverasiz. Saydillo. Uka, telefon nomerlar 90lik. 700 Aha. 94-lik. Ha, bo'ldi. 94-ligini aytaveramiz. 94-lik 019-22-27 ga aloqaga chiqasiz, Telegram, WhatsApplari bor. Saydillo. Sizda qolyapti. Ana unga o'xshab aytingchi narxni. Aka. Buni 11 yarim million emas, 11 million aka. Necha xariga o'tib beraman aka? Seriyozmi? O'zingizdan ketib qolmadingizmi siz? Yo'q, 11 million. Uyqusiramayapsizmi? Tush ko'rmayapsizmi? Yo'q, aka. Tush ko'rganingiz yo'qmi? Uyg'onganmisiz? Ha. 11 million. Xariga o'tib beraman. Xariga o'tib beraman. Ota-onasiga rahmat. Endi bugungi video. Dastavkasi ham bor. Vodiy bo'ylab. Puli o'zi bilan ketaverar ekan-a? Ozgina pul olib kelib, bitta molni olib ketib, xudo xolasa uydagilarga yana bir 2 kilo go'sham olib ketaverasizlar ekan-da. Mo'jallagan pulinglardan yana ham tushib beradi. Ketdi Saydillo, lekin video roligimiz juda ham zo'r bo'lyapti. Bugun Saydillo nima desam bo'la, odamlarni xursand qilaman, mazza qilsin deydigan video bo'lyapti ekan-da. 11 million bo'g'oz. U qisir xunajinni ham kirsangiz bozoriga 12 million, 13 million aytyapti-da. Lekin nima desam bo'ladi, haqiqatdan Saydillodan boshqasi bekor. Saydillodan o'rganinglar deb kommentariy ham qoldirib ketaverishar ekan-da kirgan odam, a? Aka. Gap yo'q, rahmat. Shunchachalik. Aka, yaqin-yaqin qilib aytyapmiz aka. Maqsad sotishdi? Maqsad sotishni qali qochirib aytish. Lekin mana olingiz ham zo'r ekan-da Saydillo. Tutaylari katta-katta. Buni suti yaxshi aka, sut qaymog'i zo'r aka. Shvetga qo'ygan ekan-da. Shvetga qo'ygan ekan. Buni bitta sog'ib desa ko'rsatib beramizmi? Bo'ldi aka. Saydillo, sog'in endi. Ha, bo'ldi aka. Chap o'ng tanlamaydi. Chap o'ng tanlamaydi. Bu sut qo'yib qo'y, nariginikidi. Ha, ha, ha. Bo'ldi. Nariginikidi. Mana faqirni ko'rsatib beraylik. Mana. Mana. O'zi asli qo'shvarsak ham bo'laverasiz-da, endi hamma har xil fikrga bormasin deb turib to'kib qo'ydi. Bir tarafdan yaxshi, bir tarafdan to'kmasa ham bo'laverasiz. Ana bo'lmasa. Oq yilni oq tutaylardan ekan-da, sutni ko'p beradigan. Paxta bo'lib yotgandir. Bular Saydillo. Bu mashina chi qanday edi? Qo'yoq shekilli. Sovg'asi. Yo'q, aka, o'tib ketgan qo'yoq aka.
Buni ham narxi bomba bo'lami ularning yo'sha? Ha, suti ko'p deb turib. Bomba bo'ladi. O'tib ham qo'yoq aka mana. Qaray. Qaymoqli aka. Mana qaray. Buni tez sog'ar ekan-a, keyin oyimizda yumshoq ekan-a saydilo. O'sha masalan ham bunday ko'rinib turibdi. Ham sen mas aka, yumshoq aka, vazirlar tushadi aka. Mana qaray, yumshoq mana. Bo'ls, o'qaray. Yumshoq aka mana. Yetaylik bir ko'rsin tashqarida, qorong'ida navesta uncha ko'rinmadi. Va tashqarida ko'raylik deydiganlar bormi? Mana aka. Bo'zadi ham yechin Saidillo. Shvetdi, shvet xunajin, sigir qilishi mazza qilsin. Yur ketdik toy. Yur. Ana bo'lmasa, ay joning sog' bo'lgin. Xunajin, ko'paysin. Onasiga sheri. Saidillo. Bolasi nech kunlik? Bolasi aka 10 kundan o'tib qoldi aka. Aha. 15 kunga bordimi? Ha, 15 kun bo'lib qoldi. 15 kunga ham olarsinmi? Ha, 15 kunga olarsin. 4-chi bolasiga oladi. Bolasiga olaveradi. Sutchi. Sut aka 10 ta 12 ta suti bor. 10 taga beraman aka. Ana, 10 ta 12 ta suti bor, 10 taga beraman. Lekin buni sutini ham qarab turinglar. Mana shu yerda bitta narsa aytib ketaman. Ko'paytirish ham, ozaytirish ham qo'linglarda. Bersangiz beradi. Ha, salpar bularga kepa, pepa, kunjara sal aralashtirib berish kerak. Mobodo mana undaqa ertadan kechgacha undaqa paya tashab qo'ysangiz, buni sutichi bor, orqaga qaytib ketadi. Bak-bakini yeydi-da. Shuning uchun men aytdim paya borligi uchun aytayapman. Yaxshilab qaranglar. Qarasiz molga, qarasiz keyin sut beradi. Yeb ichishlari, sog'liqlari Saidillo juda ham zo'r. 10 ta sutga kelishdik. 90 to'llik nomeri 019 22 27 ga aloqaga chiqasiz. Saidillo. Bu anu ekovini narxini omalay to'g'risini aytsam, boshqalarni o't qo'yib yubora dedingiz-a? Ha, xafa bo'lishmasa bo'ldi. Endi bunga ham bitta narx ayting. Aka, buni ham tutatvaring. Ha, buni ham arzon qilamiz. Maqsad sotish. Tars sotish. Tars aka. 14 yarim deyapman aka. Hariga o'tib beraman. Dastavkasi bilan ketdi. Dastavkasi bilan aka. 10 ta sutga. 10 ta sutga. 14 yarim. Bolacha shvet. 14 yarim kami bor 10 ta sutga borasiz. Xudo xohlasa, endi ko'paytirib olish qo'lida, oxirida, tilida. Tilida. Qarab turinglar, bitta nomerini anaqa qilib qo'yishimiz kerak, mana. 90-lik 019 22 27 da ham Telegram, WhatsApp bor, tushish oson. Bu 90-lik ham ishlaydi ekan, lekin antenna yo'q bo'lib qolar ekan, belanchicha anaqa qilib qo'yapti ekan, parod qilib qo'yapti deydi. 763 24 27 ga aloqasi. Ekovda ham Telegram, WhatsApp bor. Saidillo 14 yarim kami bor. 14 yarim kami bor. Aytilgan baholar muhim emas. O'tib berasiz. Dastavkasi ichida vodiy bo'lib olib borib berasiz. Xullas kelam, narxlar qanday bo'lyapti? 14 yarim million degan bilan 14 yarimga narxi anomallarda 11 milliondan narx aytibardi. Ha? O'ta zo'r aka. Yishlarni ham xohlasa kelib ko'rib, quruq payani ham ko'ryapsiz mana. Quruq payani ham aka. Bo'ldi, Saidillo, torting. Xudo xohlasa maqsad bugun sotish ekanda. Arzon, haq mazza qilsin ekanda bugun, ha? Mazza qilsin. 10 ta sutga bu chandirlini qarang, chandirini ushlab turing. Bu qaray, chandirdi qaray. Mazza qiladigan ekanda. Ketdik. Dimlanasi, aha. Dimlangan yo'q, boricha ko'rsatilyapti. Ketdi, yop kiramiz. Lekin narxlar ham juda ham zo'r bo'lyapti. Mashalloh, ko'rsating emas. Mana shunaqa insonlar, arzonchi akalar ko'payib ketsin. Saidillo sizga o'xshab. Men mana eng qiziqqanim, mana unga 12 yarim aytdingizmi? 12 million aka. 12 yarim o'zi aslida baho aytdi. Keyin 500 ming sikitga deysizlarmi? Aksiya deysizlarmi? 500 ming tushirib berdi. Yana telefon qilsanglar bor. Yana ham tushirib beradi. Sizlar Saidillo'ni nomerini sahnaga qo'yib olaveringlar. Bo'lsa shunaqa yigit bo'lsin. Mard tudan bo'lsin. Bizga o'zimiz mardmiz. Bizga o'xshagan mard yigitlar kerak o'zimizga deydiganlar. Saidillo nomerini sahnaga qo'y. Buni qanchada qoldi? 11 da qoldingmi? Ha, aka, 11 bo'lgan. Buni ham 11 yarim aytuvdi. 11 da qoldik. To'g'risini. Mana tushuntir, xunayin. Mana buni esa 14 yarim dedi. Tayyor borasiz, sut sog'asiz. Buni qo'shnilarda bir qator sigir yo'q bo'lsa, qo'ni qo'shnilarga berib aytdilar. O'zlari ichib, bir qator qo'ni qo'shnini ham rozi qilib duosini olsa, yana ham suti ko'payadi, yana ham mollari ko'payib ketadi. Hamma narsa ehsonda. Haqiqiy sut beradigan mollar. Ehsonda-da, Xudo birni bersiz, onni beradi dedi. Mana Saidillo, ketdik endi Qirg'iziston parodalariga. Buningizni ham suti bormi Saidillo? Suti bor, bo'ladi. Ana bo'lsa, faqir qani? Faqirdan kelingda. Biz faqirni ko'rib, sog'i kelgan
siz bilan savdolashamiz. Saydilla, Qirg'iziston parodalarni ham sog'ing endi. Mana shu. Yuvoshmi? Ha, o'ta yuvosh mana. Endi bir so'rab qo'yapman-da, yuvoshmi deb. Hali obunachilar yuvoshligini so'rayin deydi, sutini so'rayin deydi. Men ashlar taraf bo'laman-da endi. Ana bo'lmasa, orqa tarafidan boshladi. Narigini ham sog'in. Mana. 2. Endi o'z tarafga. 3. 4. Bo'ladi, bo'ladi, Saydilla, bo'ladi. Ha, chiqdi, chiqdi. Mol sog'ishni yaxshi ko'rasizgina, Saydilla. Bo'ldi, bo'ldi. O'rta yuvosh aka. Ana bo'lmasa, sutini ham ko'rib qo'yinglar. Xudo xolasa. Ketdi, yeching bularni. Lekin mana ularni men havas qildim, lekin buni ham bomba qilinsa, qani qonida bolasini ham bir aka, men arzon sotaman. Mendan arzon sotadigan bo'lsa, menga ayting, men ulardan ham yana arzon sotaman deb yaryapti bu bola. Ana bo'lmasa. Otali bo'g'oz suti ham bor ekan. Ana bo'lmasa. O'zi 2 choy sabr qilsa bitta molni 2 to'p bo'lar ekan-da, Saydilla. Ha, siz egiz tug'ib bersa, Xudoim ol qo'lim deb egiz tug'ib bersa, nima desak bo'ladi? 3ta bo'lib ketadi biramasiga. Saydilla. Necha oyga beramiz, nechta sutiga beramiz? Gapiring. Aka, 6 oyligiga oladi aka. 6 oyligiga. Aha. Hammasini ko'rsatib qo'yganman uyiga. Qo'l soldira apparatda. Aha. Ko'rsatib qo'yganman. Buni ko'rsatib qo'ydim aka. Aha. 6 oylik bo'g'oz 5 litr suti bor aka. Ana. Bu bunday narsada, men aytdim yana bitta narsa aytib ketay, Saydilla tekshirtirib oladi. Sababi nimaga? U olgan odamni Saydillaga ham tirishchilik. Tirikchilik Saydilla kimdan sotib olganini siz bilmaysiz. Nima bo'lsa Saydillaga gapirasiz-da, shuning uchun bu men gap so'z eshitmay deb turib 20 ming 30 mingdan qochmasdan tekshirib. Kim bozordan olsa ham, uydan olsa ham, misol bozordan oldimi 20 ming 30 ming mol olasizlar, 20 mingga tekshirtirgan qoninglar. Bozordan olsanglar ham tekshirib olinglar. Saydilla. Uka, 5 litr sutga. 5 litr sutga. 6 oyga berasiz. Yuvoshligiga gap yo'q. Sizning mollaringiz tutayin ushasa, arg'amsiz deb pasga tashlay. Mana, o'ta. Tutayin ushasa nima bo'ladi? To'xtab qoladi. Ana. To'xtab qoladi, gap yo'q. Yuvoshingiz yuvosh aka. Endi bir o'zingizga o'xshab yana ayting. Aka, 6 oylik bo'g'oz, 5 litr suti bor aka. Aha. Mana aka 8 ta 10 ta sut bergan ekan. Endi yana 1 oy sog'ib turib chiqarib yuborish kerak bu mol. 5 litr sut beryapti hozir. Aha. Yeyishlar, yeb ichishlari, sog'liqlar. Ko'ryapti, quruq payaga tashlayapti. Bitta qo'ymasin, qora payani. Aha. Aka 13 million deyapti aka. Dastavkasi? 12,5 million aka. 12,5 million. 13 million emas, 12,5 million. Siz uyqusiramayapsizmi, to'shli? Yo'q. To'shli o'zingizdanmisiz? Maqsad hammasi sotib o'tgan safarga ham bitta qo'ymasdan hammasi sotilib ketdi, ko'rdingiz. Aha. Bular ham maqsad sotish aka. Ey. Rengi-rengilarga. Bu bolagachi? To'g'risida 500 ming 600 ming pul qolsa, tars sotadi. Yana o'rniga olib keladi. Bunga tirikchiligi shu. Tirikchilikda aybi yo'q. To'g'risi, bu mollar o'g'irlanib kelmagan. O'g'irlanib kelganda, o'g'irlanib kelganlar ham narxini mana qilib sotasizdi. O'g'irlangan kelganga o'sha molni narxlarini ham arzon qiladi. Hali o'g'irlab kelganmiz yo'q deydi-da, bozorda so'rasangiz 10 million desangiz, o'g'irlab kelganim yo'q deydi. Saydilla, mana ko'rib olinglar. 12,5 million aka, 13 million emas, 12,5 million aka. 6 oylik bo'g'oz aka. Ana bo'lmasa 5 litr sutiga, lekin bir oycha sog'ib turib chiqarib yuborsanglar bo'ladi. Ketdi, gap yuraveramiz. Mana shu yerda nomerini siz olib ketavering, 94 019 2227 ga aloqaga chiqib o'rasiz, vizaga qilsangiz osonroq. U 90ligi ham bor, unda Telegram ham, ikkovida ham bor. 763 24 27 ga aloqaga chiqib o'rasiz, lekin yurishlarini ham qaranglar, juda ham zo'r. Saydilla, lekin mana shu molingiz chiroyli ekan, ha? Xudo xolasa zo'r ekanda mana mol. Buni qarang. O'zi shaxlari ham yaqqa qaragan, hamma yo'g'i kelishganda, bullash yo'lam. Mollari yaxshi, narxi ham. Buni qanchada qoldik? 12 da qolganmiz, ha? 12 da qolganmiz. Obunachilar ham suti bor, ham bo'g'oz tekshirib ham olaverasizlar. Mana uni esa 11 million aytdi. Xunajinda. Xunajin, hali tug'magan, mana tutaylarni ham ko'rib qo'yaveringlar. Qarang chiroylilarini. Do'stim, yana bola ham olib olasiz sutlar. Sutga topshiriq hozir sezoni kelyapti-yu, mana qish kelyapti, sutlar achimaydi. Bemalol narx-navolar ham ko'tarilib qoladi. Shuning uchun mana bu ham narxini ham juda ham zo'r aytdi. Ham suti bor ekan, ham bo'g'oz. Bu yerda ko'proq bo'g'oz bilan suti bor. Bitta mana shu xunajinimizda suti yo'q xolos. Shu ayb. Qolgan mollarda hamma yo'g'i joyida. Narx-navosi ham juda ham zo'r bo'lyapti. Saydilla, bunimizga nima deysiz? Buyam suti bor bo'g'oz. Ana bo'lmasa. Bitta tuqqan ikkinchisiga bo'g'oz. Hali puli arzon istab yurganlar juda ko'p, ha? Puli arzon, ha, puli arzon aka. Puli arzon, suti bor, ham bo'g'oz olsin deydiganlarga mana olib tashab qo'yadiganlar.
pulu bomba bo'ladi hozir. Yo'q-e? Videoni ko'rsharganda yotib olib, oyoq-qo'lni uzatib yuringiz de kayfiyatni yuz qilishadi. Bu yerda pulga beraman aka. Seriozmi? Ketdik, va'da qilingandek sog'asiz. Mana aka. Bismillah. Bu vasila o'ta yuvasiz mana. Sizning mollaringiz bormi? Mana aka. Sen uşasız tohtap falan da saydılar. Yani anada kiçine var bana. Zor mollarda. Saydılar molları zor. Hakikaten. Boyunu korelerde. Çatı çatı bana. Oldu tarafta iki tarafını soya. Şimdi orka yutu yaptı karıyla. Bula saydılar. Bir kızı kola şekilde. Bula desem yani soğadı. Bula desem yani soğadı. Kayma ağırlığa kebana büyüyen. Koyak. Üstüne nari patları tükep ağamasın. Aha. Tükep boyu yaptı. Aralaşık biti yaptı. Bari bro şimdi kötü harif kemeye. Bolu saydılar. Hunajinni puliga beraman dedingizmi? Hunajinni puliga beraman aka buni. Endi o'zingizda. Metr sotdim aka mana. Ha, metr soldik. Metr soldik aka. Ha, bu yerda bitta hunajinimiz bor. Keyin bitta novi 4-siga berdi. 3-siga demasdan 4-siga olsin elar aka dedi, mayli dedi. Naborot hech qanaqa ayb bo'lmaydi-da, 3 ham to'rab. U mol o'zimiz ham ko'rganmiz, 10 ta 15 ta tuqqanlarni eshitganmiz-da, ko'rganlar bor, ko'rmagan. Saydullohni oz bir molini ko'rayapti, hunajinni puliga beraman dedi. Qistalar buni. Qani hunajinni puliga beraman degan sigirimiz, bo'g'ozimiz chiqdi tashqariga. Yuvoshlik yo'ta yuvosh. Yuvoshligiga gap yo'q sizning mollaringiz. Saydulloh? Mana aka. Necha oy bo'g'oz? Aka bu 4 oylik. 3.5 oyga olsin. Ana bo'g'oz. 3.5 oyga olar, 4 oylik. Sutchi. Sut aka 5 litr suti bor aka. 500 ga qarab beraveradi aka. Yeyishiga qarab beraveradi aka og'zida. Aha. Bo'ldi. Ikkinchisiga bo'g'oz. Aha. Xudo xohlasa aka 5-6 oy sabrsan, tug'ib beradi aka xudo xohlasa. Endi qara. Pulini bitta bomba qilaman aka, hunajindan ham orzon aytaman dedi-su. Bo'ldi aka, pulini aka. Ayting bo'yni qoralardi. Tutay katta-kattalardi. O'zi 11 million deb olsaydim, 11 million emas aka. 10 million aka. 10 million. Ey bola. 10 million. Aka 10 million kami bor aka. Ayri bor. Ayriga ham o'tib beraman. Oboridan berasiz. Oboridan beraman. Dastatchasi ham bor, vodiy bo'ylar. Vodiy bo'ylar dastatchasi. Bu bolaga nima bo'lgan? Ha? Kommentariya bomba bo'ladimi bugun? Saydullah, kanalimizga orzon orzonim endi bugun bo'ldi obunachi. Endi. Mana, 3.5 oyga beraman aka. Ha, ha. Ham bor, suti ham bor. Nechta sutga? 5 litr. 5 ta sutga 10 million. 10 million, kami ham bor, xayri ham bor aka, o'tib beraman. 10 million xayri ham bor, kami ham bor, nima deyapsizlar? Ey 3.5 oyga oladigan bo'lsanglar, men qarabdilar. Ya buyog'i 5.5 oy sabr qilishar ekan, 5 oy ham deyaveraylik, to'g'rimi? 5 oy sabr qilish. Qurufayani ham solaveradi. Xudo xolasa ko'kotlar deyib bo'lsa, saydilar. Shuni beraveradi aka. Xudo xolasa shuni beraveradi, ketdik. Nima dedinglar obunachilar? Buyog'i ja saydilarni bugun achchiq chiqib ketibdi-yu. Qayerda bor bunaqasi? Bozorda ham yo'q. O'zi boshida to'g'ri gapirgan ekan. Mana bozorga qarab aytding desam, bozordan ham pasaytvardingiz-ku. Bozorga ham ko'rib olaverasiz aka. Ana bo'lmasa. Bozorda ham ko'rib olaversin deyapti-yu. Paylab oldingiz. Paylab oldik aka. Xudo xolasa. Monishi. Bu ham buni hali suti bor, buni qarab tur. Paqirni qarang. Paqirni bor aka. To'kmay qo'yavering. Bu mana uniki edi. Ana qilib. Buni ham to'kib kelaveradi. Ana bo'lmasa. To'kib erinmaydi-da saydilar. Hamma yo'qdi. Chotki chotki qilib mana qiladi. Ana paqirni ko'rsating. Mana aka. Yuq qoldi? Yuq qoldi. Yuq qoldi. Qani aka. Yuvoshligini qarang, mana qarang. Aniq ayam ko'taradimi mana? Kelar sog'urasiz. Kelar sog'urasiz. Jichcha qo'lingizga tegiz, ha yo'qsa oyoq olib kelasiz. Ha saydilar. Mana qarang, mana qarang. Old tarafda ikkov bo'lyapti. Orqaga o'ting. Yuvoshidan qarang, mana. Yuvosha yelanlar mana aka, mana. Bular saydilar. Bukare. Uchinchi tushuncha unaqa nima emas. Yo, uchinchi ay sotsa internetda biroq sotmaydi uchinchi. Bo'ladi Saydullo. Arqalari ham mana ikkitasi aka mana. O'ta qo'yib qolmas. Saydullo? Qaymoq. Saydullo hali mana pulini aytmadingiz. Saydullo. Qaymoq aka. Buni ham nima qilasiz? Xunajinni puliga berasizmi? Buni ham xunajinni puliga beraman aka. Ha? Puli orzon bomba bo'ladi buni ham puli. Bo'ldi ketdi. Bugun siz achchig'i chiqibdi. Bu bolani achchiq chiqdi deymiz bugun. Bo'ptimi? Ha, 5 oylik aka, 5 oylik bo'g'oz. Seni ko'rganmiz aka, 8 ta. Aha. Qari bo'lib boshlab o'tganman. To'g'ri. Xudo xolasa.
Tashqari gap chiqib olavering, siz bilan tashqarida gaplashyapmiz ekanda, Saydulla. Navesdan chiqib oling. Navesdan chiqqandan keyin bu bola bilan gaplashamiz. Bu navesda qimmat aytadi, qo'ra qo'y qo'rada qimmat bo'ladi dedi, tashqariga chiqqandan keyin arzon bo'ladi dedi. Mana arzon bo'lyapti navesdan chiqqandan keyin. Bozordan ko'rib olaveradi aka, u nimasi yo'q, bexijolat aka. Mana. Ishlari zo'r aka, hamma yo'q. Saydulla. Necha oylik? Aka 5 oydan o'tgan, 5 oylikka olsin aka. 5 oydan o'tgan 5 oylikka oladi. 3-chi bolasiga. 3-chi bolasiga suti ham bor. Suti nechta? Suti unaqa ko'tmas olma aka. 4. Bo'zni aytgan o'sha qatiyapti o'z orqaga. Qatiyapti. Mana. Bu g'ozlik uchun qatiyapti aka. Mana, tan olish ham martishida bu yo'q narsani aytib qo'yib, ertada dalaning bosh og'rig'i kerak emas. Hech kimga kerak emas. Beryapti hozir 3 litr sut beryapti. Ko'proq beryapti, qatiyapti orqaga qarab. Ha, endi misol bunda yaxshi emayotgandir. Bu sizlarga borib yana ham yaxshi esa ko'payishi mumkin. Yo'qsa naqa bo'lishi mumkin. Saydul. Siz hozir aytaman, ko'ryapsiz. Poyani ham bitta qo'ymasdingiz. Quruq poyan torting, quruq poyalardan yeb qo'yarkan bular. Uf, og'ziga chiqqanini olib keldi mana Bakir. Saydul. Necha oyga beramiz? 5 oyga. 5 oyga oladi. 5 oyga oladi. Yuvoshligiga tutayni ushlasangiz to'xtaydi. Mana, aka. Bu. Arqa tepasida. Bu. Buniki zo'rda, mana shu mollar zo'r. Farqi yo'q. Mana. Saydul. Arzon aka. 3-4 ta suti bor endi. 3-4 ta bor endi. Ayting, narxini ayting. Yana eshitib bir maza qilsin bugun. Xalq maza qilsin, xalq. Aka, 11 million emas, 10.5 million aka. Seriyozmi? 10.5 million. 10.5 million. Dastavkasi bilan. Dastavkasi bilan. Olib borib berasiz. Olib borib beraman. Darvozasi bo'lsa, mana shunaqa olib kirib ham berasiz. Olib kirib ham beraman. Baylab ham berasiz. Baylab ham beraman. Arg'amchisi bilan ham berasiz. Ay, bor baraka endi. Bu yog'iga baraka bo'lib ketdi bu yog'iga. Arzon aka. Ana, ko'ryapsizmi aka? Mana, bozorga ham chiqib, ko'rib ham qo'raman. Endi bozordan olish mol olish shart emas ekanda. Yeyishiga, sog'lig'iga, bo'g'oziga 100% javob beraman. Ana bo'lmasa. Bozordan mol olish kerak yo'q ekanda, sizga uchirursin ekanda. Bozordan olsa tepalog'on chiqadi, boshqa chiqadi, unaqa emas ekanda. Hali telefon nomerlari nima bo'lib qoladi bularda? Telefonni sim kartasidan qilib yuboradi, shuni yo'qda aka. Tut tut. Ha. Ya, mana. Munqaringlar. Mana bu aniq aka, yebishga, sog'lig'iga, bo'g'oziga. Darvozasi xolasiz 2 ta bo'lib. U tarafda ham bor darvozasi, bu taraf. Xolasiz iyadan kiring, xolasiz bu tarafdan kiring. He, Elyor aka, shu Shaydullo aka nomerini bitta ekranga qo'ying, bir sahna aytib olay deganlarga. Munqaring 94 019 22 27. Telegram ham bor, WhatsApp ham bor. Ha, aka, bittasi yana 2 ta qilib qo'ysan aka deganlarga nomeri 2 ta. 90 763 24 27 ga shunday aloqa chiqasiz, Telegram, WhatsApp bor. He, o'zini uyda ko'rdim. Ha, meni ham Saydullo kelsa qo'limdan bir pela choy tushib ketadi deydigan akalarga, ukalarga tavsiya qilaveramiz do'stlar. O'zi mashinasida olib borib beradi. Dastavkasi mutlaqo tekin, darvozangizdan olib kirib, oxirizgacha baylab beradi. Bir pela choy bersa ichib, duoni olib kelasiz. Maqsad sotish, qani ketdik. Bugungi video hammasidan ham zo'r bo'ldi. Hammasidan ham zo'r bo'ldi. Manladiz, bozorni sindirding, deydi-ku. Bozorni sindirdi deydi-ku. Mana Saydullo, mana shu molingizga ish qilib ketdi-da Saydullo. Bu ham zo'r ekan-a. Turishdi qarang, haqiqatdan gap yo'q. Oyi, mana hunajin hamchi, ozgina sabr qilsa shunaqa zo'r hunajin bo'ladi, qarang aytayman. Lekin mana bu sigirimiz ham mana ko'rib turibsizlar, bolasi ema maza qilib zuvachkasi og'zida ko'yishni qaytarib turibdi. Ha, buni qarang, hammasini olib kelib, ma'lumotlarini berdik. Xudosi endi qaytamiz, hammasini kuraklarini metr soldik. Muqari, ina bolani ham chiroyli turishini qarang. Nariga shib etam zo'r. Ina bola ham zo'r. 4-chisiga beraman Elyor aka dedi. 4-chi Saydullo. Endi mana zo'r narxlarda aytdingiz. O'zgarib bormaydi. Nomingiz bekarga arzonchi aka emas. Hammasi duo qilishib turibdi. Duo go'ydi. Ertaga masalan yana mol olib kelib turib, narxlarni ko'tarmang. Mana shuna qilib soting. Kerak bo'lsa bozordan arzon olib kelib, bozordan ko'ra arzon soting. Xalq maza qilsin bu. Bo'ldimiki? Nomeringizni mana qo'yib qo'ydik. Xudo xolasa mashinada keting, boshqalar ham sizdan o'rnak olsin. Kichkina bo'lsangiz hamda arzon sotsin. Bu xalq qiynalmasin. To'g'risida bu pul topish ham oson emas. To'g'rimiki? Shuning uchun duoda ish ko'p, barakada ish ko'p. Musofirdagilarga aka, musofirdagilarga aka arzon qilib beraman aka. Ana bo'lmasa. Pul topish oson emas, musofirdagilarga. To'ppa to'g'ri. Pulni yengil qilib beraman aka. So'ragan mana shu yerda munchaga bermayapti, ozgina qo'shing deydiganlarga ularga qo'shing demang. Bo'ldimi? Musofirdagilar uchun soting, maza qilsin. Ularning bir ota-onasi og'zilari oq sutga tep, qishki kunda qaymoq sariyog' yeb, xudo xolasa baquvvat bo'lib bahordan yana ketadigan bo'lsa Rossiyaga kuchga to'lib ketsin. Mana shuni sutidan, qaymoqdan yeb.
Videoni tugatamiz-a, orzon chiqdi. Qalay bo'ldi bugungi video? Juda ham zo'r bo'ldi. Ota-onasiga rahmat deb qo'ysanglar bo'ldi.